Assalomu alaykum. Poyoni ketayotgan haftada yuz bergan muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan Daryo sharhida tanishamiz. Xalqaro maydondagi vaziyat har qancha keskinlashib borayotgan bo'lmasin, bu haqda keyinroq to'xtalib, avvalo O'zbekistonga, o'zimizga taalluqli mavzudan boshlasak. Negaki, jahondagi jarayonlarga shunchaki tomoshabin emas, ularning to'laqonli ishtirokchisiga aylanish, ehtimoliy xatarlarga qarshi tura olish uchun shunga yarasha qudratimiz va jur'atimiz bo'lishi kerak. Bu ikkisi esa iqtisodiy va harbiy holatimiz bilan uzviy bog'liq. Bundan bir hafta oldin Vatan himoyachilari kuni bahonasida harbiy mavzuda birmuncha fikrlar aytishga harakat qildik. Shu hafta esa O'zbekiston iqtisodiyoti masalalari diqqat markazida bo'ldi. Prezident boshchiligidagi yig'ilishda keskin tanqidiy fikrlar aytildi. Axir boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. Muttasil o'sayotgan narxlar, eplay olinmayotgan imkoniyatlar, sun'iy ravishda shirilgan raqamlar, hokimlarning beparvoligi, vaziyat bo'yicha chuqur tahlilning yo'qligi va hokazo va hokazo. Birgina misol, O'zbekiston iqtisodiy sohada bir ikkita davlatga bog'liqlikdan qutulib, hamkorlar geografiyasini kengaytirishga harakat qilyapti. Bu ta'bir joiz bo'lsa hayot-mamot masalasi. Lekin harakatda barakat nega sezilmayapti? Negaki ayrim elchi va savdo maslahatchilari yangi bozorlarni topish, ularga mahsulotlarimizni olib kirish va to'siqlarni bartaraf etish haqida umuman bosh qotirayotgani yo'q. Aslini olganda elchilar zanjirning bir bo'g'ini xolos. 2 yil oldin GSP Plus tizimiga qo'shilib 6200 turdagi tovarlarni Yevropa bozoriga boshsiz olib kirish imkoniyati yaratildi. Qani natija? Lekin o'tgan yili Yevropaga ushbu tizim doirasida bor yo'g'i 425 million dollarlik 384 turdagi tovarlar eksport qilindi. Ko'plab korxonalarimizda xalqaro sertifikat yo'qligi uchun global logistika zanjiriga qo'shila olmayapmiz. Bunday sharoitda Yevropa bozorlariga chiqish haqida qanday gapirish mumkin? Ha nimaga hajjay bir oyda 2 marta hamma tashkilotlarni yig'ib shuncha pul berganman, eksportlarni olib kelib, korxonalarni mana shu GSP plusga munosib qilmaydi. Nimaga ularga sertifikat olib bermaydi? Bugungi kunda O'zbekiston eksportining 50% to'rtta bozorga to'g'ri kelyapti. Bular Rossiya, Xitoy, Qozog'iston va Turkiya. Eksport tovarlarimizning 3dan 1 qismini hali ham xom ashyo tashkil qilyapti. Ba'zan oddiy odamlarning oddiy mulohazalarini eshitib qolamiz. Meva-cheva nima uchun qimmatlab ketdi? Chunki chet elga sotilayotgan ekan, o'zimizda oz qolayotgan uchun qimmatlashibdi. Umuman xorijga meva-sabzavot sotishning afzalligi shuki, mamlakatga valyuta kirib keladi. Bu valyuta aholining farovonligiga xizmat qiladi. Aslida shunday bo'lishi kerak. Biroq shu imkoniyatdan ham foydalana olmayotgan bo'lsakchi. Misol uchun Yaponiyaga 58 turdagi meva-sabzavotga fitosanitar ruxsat olingani bilan 52 turi bo'yicha eksport bo'lmagan. Soddaroq qilib aytganda, bor yo'g'i 6 xil meva-sabzavot sotilgan. Hindistonga 38tadan 32tasi, Pokistonga 22tadan 18tasi, AQShga 15tadan 11tasi bo'yicha eksport amalga oshirilmagan. Vaholanki ruxsat olishning o'zi bo'lmaydi, har xil laboratoriya tekshiruvlari, tahlillar, karantin talablari va hokazolardan o'tish kerak. Ishlab chiqarish masalasida ham g'aroyibotlar mavjud. Misol uchun, O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan sement ichki ehtiyojlarimizni ortig'i bilan qoplaydi. Biroq amaldorlar sementdan olinadigan foydani ko'paytirish va ekologiyani zaharlayotgan texnologiyalarni joriy etish o'rniga yana 22ta sement zavodi qurishni taklif etishyapti. Lekin bu yashirin iqtisod bilan bog'liq faktlar oldida holva. Hozirgi paytda 5 millionga yaqin aholimiz norasmiy sektorda faoliyat yuritayapti. Ularga oylik berayotgan tadbirkorlar esa soliq to'lamaydi. Hozirgi kunda abnal firmaga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atish 6 oygacha vaqt olayapti. 6 oygacha. U 6 oyda hamma narsani hal bo'lib qolayapti, joyiga qo'yayapti-da, jinoyat bo'lmayapti. Yana keyin jinoyat qilayapti-da, yana u 6 oy ichida joyiga qo'yib, 3 oyda yana jinoyat qilayapti. Yana jinoyat qilyapti. Mana parlament va uning qo'mitalari qanday masalalar ustida bosh qotirish kerak va taklif kirgizish kerak. Masalan, 27 mingta qurilish korxonasi 41% 11 mingtasi hisobotida faqat bir nafar ishchisini ko'rsatayotganidan Hidoyatov va hokimlarning har biri xabarlari bormi, buni biladimi? Maktabni 5 milliardga qurayapti. Hisobotda bitta ishchisiga oylik beryapti. Vaholanki bu korxonalar o'tgan yili 4 trillion so'mlik qurilishlari bajargan. Misol uchun Toshkent shahridagi korxona BM Group
3'te resmi işçi bilen 20 milyar somluk 62'te kvartiralı turajcay obyektini kurup satken. Bana hakiki akval, Canav Hidayat. Gapırsa, gap kub. Yığılıştık potarılgan meseleler pravartıda adli adamlarının kundalik daromadiga, iş ornige ege bolishiga, munosib turmuş geçirişige tasir etedi. Mana shunday ichki iqtisodiy muammolarni hal etmasdan turib, jahon bozorida tuzukroq mavqe egallash ham, tashqi siyosatda nufuzga ega bo'lish ham dargumon. Vazifasini eplolmasdan mudrab o'tirganlar eshitadiganini eshitdi. Ishdan haydalish kerak bo'lganlar haydaldi. Topshiriqlar taqsimlab berildi. Bularning natijasini kundalik hayotimizda kuzatib boramiz. Davom etamiz. Jahonda yuz berayotgan voqealar bu haqda gapirishga ham qo'rqasan odam. Dunyo aqldan ozdimi nima balo? Hamma o'zicha urushga tayyorgarlik ko'ra boshladi. Ukraina bilan Falastin kamlik qilayotganmidi? Bu xabarlarning qay biri rost, qay biri fake? Misol uchun Germaniya mudofa vazirligi Rossiya va NATO o'rtasidagi to'qnashuvga oid hujjatlarni ishlab chiqqan. Voqealar rivojiga ko'ra yaqin oylarda 100 minglab askarlar safarbar etiladi va 2025-yilning yoz oylarida urush boshlanadi. Shu yil noyabr oyida AQShda bo'lib o'tadigan saylovlardan so'ng mamlakat bir necha hafta davomida yetakchisiz qoladi. Ya'ni yangi prezident hali lavozimga kirishmagan, eski prezident esa oldingidek mavqega ega bo'lmagan nozik bir sharoitda go'yoki Rossiya Sharqiy Yevropaga hujum boshlaydi. Agar AQShda Baydenning o'zi qayta saylansa-chi degan savol esa negadir tashlab ketilgan. Rossiya ilk zarbasini NATOning eng ojiz bo'g'ini deb hisoblaydigan Baltiq bo'yi respublikalariga berishi mumkin. Yodingizda bo'lsa, mazkur davlatlar ittifoqning parchalanishiga juda katta hissa qo'shishgan edi. Sirasini aytganda, shoroning choki dastlab o'sha yerdan so'kilgan. Hozir ham bu yerda ruslarni o'lguday yomon ko'rishadi. Shu sababdan birinchi to'qmoq ularning boshiga tushish ehtimoli yuqori. Bizning tashqi razvedkamiz hisob-kitoblariga ko'ra, bu yaqin 3-5 yil ichida yuz beradi. Tajovuzning oldini olishimiz ko'p jihatdan birlikni saqlab qolishimiz va Ukraina bo'yicha pozitsiyamizga bog'liq. Mana yana bir misol. AQSh davlat kotibi Antony Blinken Rossiya yetakchisi Vladimir Putinning Ukrainadan boshqa hududlarda ham tajovuzkor rejalari borligidan ogohlantirdi. Bordi-yu Rossiya hozir g'alaba qozonsa, u Ukraina bilan cheklanib qolmaydi. Agar Putinning javobgarlikdan qutulib qolishiga yo'l qo'ysak, ehtiyotkorlikni yo'qotsak, bu Pandora qutusining ochilib ketishiga olib keladi. Dunyoning boshqa burchaklaridagi boshqa potensial tajovuzkorlar ham Putindan o'rnak olishadi, degan Blinken. Ana shunday bashoratomuz bayonotlar fonida NATO so'nggi bir necha 10 yillikdagi eng yirik harbiy mashg'ulotlarga tayyorgarlik ko'ra boshladi. 4 oy davom etadigan mazkur mashg'ulotlarda 31 ta mamlakatdan 90 ming nafar harbiylar qatnashadi. Qo'shinlar yerda, suvda, havoda, shuningdek koinotda va kiber makonda hamkorlik qila olish qobiliyatini namoyish etishlari kerak. Lekin adolat nuqtai nazaridan aytish kerakki, g'arbning hamma hadigi Rossiyadan emas. Britaniya mudofa vaziri Grant Sheps yaqin 5 yil ichida Rossiyadan tashqari Xitoy, Eron va Shimoliy Koreya bilan urush ehtimoli mavjudligini aytgan. Dunyo urush arafasida turibdi. 5 yilda yirik davlatlar yoki kuch to'playotgan mamlakatlar bilan mojarolar boshlanishi mumkin. Biz yangi davr ostonasidamiz. Berlin devori uzoq o'tmishga aylandi va biz urushdan keyingi davrdan to yangi urush arafasigacha bo'lgan yo'lni to'liq bosib o'tdik. 2024-yil hal qiluvchi yil bo'ladi. Endi bu albatta kutilgan holat, chunki xohlimizmi yo'qmi, g'arb davlatlar, Amerika va boshqa davlatlar o'z paytida Rossiyani agressiyasiga, Rossiyani o'sha Moldovaga bo'lgan agressiyasi, Gruziyaga bo'lgan agressiyasi, Qrimni egallashiga o'z paytida keskin choralar ko'rmadi xalqaro me'yorlar asosida. Va bu tabiiyki Rossiya rahbariyatida revanshizm, ekspansionizm, neo-imperializm g'oyalarini yanada kuchaytirdi. Demak, buni biz amalga oshirish mumkin, SSRni qayta tiklashimiz mumkin, Rossiyani qaytadan qudratli davlatga aylantirish mumkin degan xulosaga keldi va o'z-o'zidan kelib chiqyaptiki, bu Rossiya to'xtamaydi. Endi Ukrainada bu borada O'zbekistonda qanday vazifa turibdi? O'zbekistonni oldida qanday muammo turibdi bunday tahlikali vaziyatda? Turkiya bilan yoki Qozog'iston bilan harbiy alyanslarni, harbiy ittifoqlarni kuchaytirish ustidagi vazifani imkon qadar tezlashtirishimiz kerak bo'ladi. Shu o'rinda bir jihatga e'tibor qaratish o'rinli bo'lar edi. Yuqorida sanab o'tilgan ssenariylarning barchasida Rossiya bosqinchi sifatida talqin qilingan.
NATO'nun özü ise goya ki fakat müdafada turadı. Biz müdafa tashkilotimiz, shuning uchun tayyor turishimiz kerak. Biz ko'proq malakali xodimlarni jalb etish orqali o'z imkoniyatlarimizni kengaytirib, tayyorgarlik darajamizni oshirib bormoqdamiz. Bizning Vilniusda ma'qullagan rejalarimiz Rossiyadan kelayotgan tahdidga qarshi turishga qaratilgan. Qiziq savol tug'iladi-da, NATO tashkil topgandan buyon bironta davlat, agar yakkam-dukkam terrorchilarni hisobga olmasak, unga keng ko'lamli tajovuz qilganini eslaysizmi? Balki adashayotgandirman, bunaqasi hali tarixda bo'lmagan. Xo'sh, mudofa tashkiloti deya bong uriladigan NATOning o'zichi kimgadir tajovuz qilganmi? Ehey, qilganda qandoq? Yugoslaviya, Iroq, Afg'oniston, mana hozir Husiylar, ya'ni deylik Falastinda yildan yilga hududlaringni Isroilga topshirib, hamma xo'rliklarga chidab yashaysan, agar bosh ko'taradigan bo'lsang, biz o'zimizni mudofa qilamiz. Boshingdan bomba yog'diramiz. Yoki Husiylar, G'azodagi qirg'inga jim qarab turasan. Bordi g'iring desang, seni ham kulingni ko'kka sovuramiz. Ya'ni o'zimizni mudofa qilamiz. Axir biz mudofa tashkilotimiz. Doimo shunday bo'lib kelgan. Bizning shartlarimizga ko'nib yashaysan, aks holda o'zimizni shunday mudofa qilamizki, soxta ishing qolmaydi. Lekin butun dunyoni olabo'ji Rossiya bilan qo'rqitayotgan G'arb ruslarning neftini sotib olishdan or qilmayapti. Ukrainadagi urush tufayli Rossiyaning neft va gaz sektoriga kiritilgan sanksiyalarga qaramasdan Yevropa davlatlari o'tgan yil rekord miqdorda rus neftini sotib olgan. Bunda Hindiston asosiy o'yinchi. Yevroittifoqning Hindistondan import qilayotgan qayta ishlangan neft mahsulotlari 2023 yilda rekord darajaga yetdi. Xuddi shu davrda hindlar Rossiyadan sotib olgan xom neft miqdori esa 2 baravardan ko'proq ortdi. Hay hay yomon xayolga bormaylik. Bu shunchaki tasodif bo'lsa kerak. Axir hindlar boshqa mamlakatlardan olingan neftni sotgan bo'lishlari ham mumkin-ku. Bordi-yu yevropaliklar sanksiya hidi anqib turgan rus neftini xarid qilgan taqdirda ham faqatgina mudofa maqsadlarida olgan. Erta-indin boshlanadigan NATO mashg'ulotlari uchun katta miqdorda yoqilg'i kerak. U mashg'ulotlar esa to'ppa-to'g'ri himoya va mudofa uchun o'tkaziladi. Lekin tan olish kerak, Rossiyaning o'zi ham ja bechorashga emas. Shu hafta Dmitriy Medvedevning bergan bayonoti NATOning himoyalanayotgan zo'ravon falsafasiga juda mos tushadi. Rossiyaning tarixiy hududlarida boshqa bir mustaqil davlatning mavjudligi doimiy ravishda harbiy harakatlarni boshlashga sabab bo'ladi. Endi kech bo'ldi. Ukraina deb nomlanuvchi saraton o'smasining boshida kim turishidan qat'iy nazar u qonuniy yoki huquqiy maqomga ega bo'lib qolmaydi. Binobarin yangi to'qnashuv ehtimoli doimiy saqlanib qolaveradi. Har doim. Medvedev Ukraina hukumatini va Ukraina xalqini hech qanday kuch himoya qila olmasligidan ogoh qilmoqda. G'arb Kiyevdagi qo'g'irchoq rejim bilan qanday xavfsizlik hujjatlarini imzolamasin, 100% yangi urush ehtimoli saqlanib qolaveradi. Ukraina Yevropa ittifoqiga a'zo bo'ladimi, NATOga qabul qilinadimi, farqi yo'q. 10 yildan keyinmi, 50 yildan keyinmi, baribir urush bo'ladi. Ya'ni Ukraina uchun davlat sifatida parchalanib, yo'qlikka singib ketishdan o'zga chora mavjud emas. Rossiya raketalari uni qachon bo'lsa ham, qaysi tashkilot tarkibida bo'lsa ham topib boradi. Ayni shu sababdan Ukrainaning mavjudligi ukrainlar uchun halokatlidir degan Dmitriy Anatolievich. Ukrainlar oq-qorani ajrata oladigan odamlar, hozir ular ruslarga qanchalik o'lim tilamasin, Rossiya hukumatidan qanchalik nafratlanmasin, ertaksimon bo'lib tuyulayotgan Yevroittifoq va NATOga qanchalik intilishmasin, vaqti kelib yo abadiy urush va o'lim, yo hayotni tanlash vaqti kelganda mutlaq ko'pchilik ukrainlar hayotni tanlaydilar. Chunki katta va umumiy davlatda birgalikda yashash o'zlarining va yaqinlarining o'limidan ko'ra afzal ekanini tushunishadi. Ukrainaliklar buni qanchalik tez anglab yetsa, shuncha yaxshi. Medvedev Rossiyaning sobiq prezidenti, bugungi kunda xavfsizlik kengashi raisining o'rinbosari, binobarin uning so'zlari rasmiy Kremlning pozitsiyasi sifatida talqin etilishi mumkin. Xullas, G'arb ham Rossiya ham o'ziga yetguncha, faqat shunisi borki, G'arb hozircha bizga daxl qilmayapti. Rossiya esa bir paytlar O'rta Osiyo ham Chor imperiyasi va Sho'ro tarkibida bo'lganini iddao qilib, unutilgan katta og'alik hissi jo'sh urib ketmasa bo'lgani. Mana shimoliy Qozog'iston Rossiyaning masalan tarixiy hududlari ekanligini Rossiya rasmiylar hech qachon yashirmayapti. Hamma narsa Ukraina urushining borishi bor. Agar Ukraina bu urushda yutqazadigan bo'lsa, o'sha yengilganligi haqida kapitulyatsiya haqidagi shartnomani imzoladigan bo'lsa, oxir oqibat bu
keyinchalik Rossiyaning ishtahasini ochib yuborishi mumkin. Ertaga masalan Sharqiy Yevropada Yevropa ittifoqining parchalanishiga olib keladigan holatlar yuz berishi yoki Rossiya Boltiq bo'yiga yana ko'z tikishi yoki Markaziy Osiyo va Kavkazga yana ko'z tikishi va Rossiyaning maqsadi avvalgidek sobiq ittifoqni tiklash emas, balki maqsad mana shu sobiq Sovet hududidagi respublikalarni o'ziga xuddi bir subyekt sifatida yoki qanaqangdir bir avtonom hudud sifatida qo'shib olish harakatida ekanligini yashirmayapti. Men shu nuqtai nazardan bugun g'arb mamlakatlari yoki ayrim sharqdagi masalan ayrim mamlakatlar ham yashirincha o'sha g'arb koalitsiyasini qo'llab-quvvatlayotgan, Ukrainaga yordam berishga oshiqayotganligining ham sabablari shunda deb o'ylayman. Tajovuz uchun istalgan paytda bahona topish mumkin. Mana misol uchun shu haftada Rossiyada vatandosh o'zbek jamiyati rahbariga jinoiy ish ochildi. Ma'lumotlarga ko'ra, u o'zining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida bir guruh ruslarning, jumladan maxsus harbiy operatsiya ishtirokchilarining qadr-qimmatini kamsituvchi postni e'lon qilgan. Baratovga nisbatan qo'llangan 282-moddaga ko'ra, yo 600 ming rublgacha jarima, yo 5 yilgacha majburiy mehnat yoki 3 yildan 6 yilgacha qamoq jazosi belgilanishi mumkin. Darvoqa, mana o'sha post Rossiyada bir muddat oldin tuxum yetishmovchiligi yuzaga kelgan edi. Surat tepasidagi yozuvda shu holatga oid gap-so'zlar yozilgan, jumladan Putin mutasaddilarga tuxum masalasini hal etishni topshirgani kabi. Biroq suratdagi tovuq tushmagur, sizga tuxum emas, baloning o'qi, xorozlarni frontdan qaytaring deya boshini sarak qilib turibdi. Haqiqatan ham bechora tovuq patlari yulingan, abgor holatda, unga zudlik bilan xoroz kerak. Biroq o'zbek tilida biron ishni boplab uddalagan odamga yashash ovoz degan ma'noda ha xoroz desangiz yarashadi. Biroq rus tilida erkak kishiga nisbatan petux so'zi o'ta haqoratli hisoblanadi. Usmon Baratovning so'zlariga ko'ra, u jang maydonidagi askarlarni kamsitmoqchi bo'lmagan. Qolaversa, frontlar har xil bo'lishi mumkin-ku, masalan, mehnat fronti. Ukrainadagi urushga nisbatan har qanday salbiy fikr uchun o'ta og'ir jazolar tayinlayotgan Rossiya sudi uning bu da'volarini qanchalik inobatga oladi bizga qorong'u. Lekin shu narsa kunday ravshanki, Usmon Akramovich siyosatni yaxshi tushunadigan odam, hatto Davlat Dumasiga saylovlarda ishtirok etgan. Qolaversa, Rossiya fuqarosi. Urushga qarshi chiqish qanday oqibatga olib kelishini yaxshi bilgan holda petux so'zini to'g'ri ma'noda qo'llagan bo'lishi ehtimolga yaqin. Biroq sobiq katta og'alarimiz yurtida hozirgi ideologik vaziyat shundayki, ayrimlar xalq dushmanini tutib berish va jazolash orqali hokimiyatga yaxshi ko'rinishga harakat qiladi. Shu sababli rus matbuotida Usmon Baratovning mehnat migrantlardan rus tili bo'yicha imtihon olish talabi noqonuniy ekanligi, Rossiya fuqaroligini olgan shaxslar esa boshqa madaniyatlarga singib ketmasdan milliy o'zligini saqlab qolishi lozimligi haqida aytgan so'zlari esga olinib, ana ko'ryapsizmi, u azaldan ruslarga qarshi bo'lgan degan ohangda talqin qilinmoqda. Bundaylar mehnat muhojirlarga nisbatan mana bu kabi munosabatlarni bilisharmikan? Bilsa kerak, ehtimol shundaylarning o'zi uyushtiradi bu ishlarni. Millatlar o'rtasiga rahna solib, shavinistik g'oyalarni kuchaytirishga qaratilgan yana bitta misolga e'tiboringizni qaratsam. Rossiyalik taniqli teleboshlovchi Tina Kandelaki qozog'istonliklarni manqurtlarga qiyosladi. Gap shundaki, qozoq birodarlarimiz vokzallarning ruscha nomini o'zgartirayotgan ekan. Naqadar shakkoklik, axir qanday jur'at etishdi? Bunday nonko'rlikdan chinoqam jumbushga kelgan Tinaxon qozoqlarga 2022-yilgi voqealarni eslatib qo'ydi. Hurmatli qozoqlar, sizda oddiy ammo keng qamrovli tushuncha bor, Bengu. Undan mashhur manqurt xotirasini, o'zligini, ba'zan aqlini yo'qotgan odam obrazi kelib chiqadi. Tarixiy nomlardan voz kechish nafaqat savodsizlik, balki xavfli faoliyatdir. O'tmishni eslamaslik, 2 yil avval Qozog'iston davlati deyarli yo'q bo'lib ketishiga sal qolganini eslamaslik demakdir. Qaysi biri yaxshiroq, yonayotgan shaharlarmi yoki yordamga kelgan qo'shnilar? Kiroyi vatanfurushlik, kechirasiz, vatanparvarlik shunday bo'libdi. Tina xonim, asli ismi Tinatin Giviyevna Kandelaki, 1975-yilda Gruziyada tug'ilgan. Otasi gruzin, onasi yarim arman, yarim turk. 2008-yilda Rossiyaning Gruziyaga tajovuzida ruslarni emas, aksincha o'sha paytdagi Gruziya rahbarini ayblagan ayol mana shu. Axir mashhurlik, mo'may daromadlar, millioner jazmanlar, jurnallardagi suratlar
Bularning hammasi Rossiya bilan bog'liq. Gruziya esa uni deylik Miminoda o'ynagan vaqtdan Kikabidzega o'xshaganlar himoya qilaversin. Zabunlikda o'lib ketadi, birov eslamaydi. Darvoqa Rossiya matbuoti va siyosatdonlari Kikabidzeni o'limiga qadar kechirmadi. Chunki Vaqtan Konstantinovich Rossiyaning Gruziyaga bosqinini kechirmagan edi. Kechirish ehtimol mening nevaralarim katta bo'lganda unutib ham yuborishar. Kechirdimmi, kechirmadimmi? Bordi-yu shunday bo'lsa iloj qancha? Yashayverishadi-da. Lekin Xudo ko'rsatmasin. Ammo men yo'q, kechira olmayman. Chunki eslash juda og'ir. Boshqalar uchun esa eslash shart emas, yashab qolish kerak. Axir yoshlik shiddat bilan o'tib ketyapti. Sirasini aytganda o'tib bo'ldi ham. Endi hech bo'lmasa kattalarga yoqadigan gaplar bilan e'tiborda bo'lib turish lozim. Ha, Tina xonim, qozoq birodarlarimiz xo'p topib aytishgan, mengu manqurt degani, o'tmishini, vatanini, o'zligini eslamaydigan odam. Inson huquqlari degan tushuncha bor, o'zi juda soz narsa. Sharqda inson huquqlari milliy va diniy qadriyatlar asosida aniq-tiniq belgilab qo'yilgan va asrlar davomida amal qilingan. Tasavvur qilingan yetim esirlarning, ota-onaning, farzandning, qo'shnilarning, musofirning, hattoki jonivorlarning haqlari alohida-alohida mavqei va inson hayotida tutgan o'rniga qarab belgilangan. Human Rights Watch tashkilotining ma'ruzasida aytilishicha 2023 yil inson huquqlari borasida dahshatli yil bo'libdi. Bunga Ukrainadagi urush, Isroil-Falastin mojarosi sabab. Lekin bizga taalluqli joylari ham bor. Inson huquqlari bilan bog'liq vaziyat Markaziy Osiyo mamlakatlarida yomonlashgan. Mintaqa davlatlari hukumatlari so'z va yig'ilishlar erkinligini, shuningdek boshqa asosiy erkinliklarni qo'pol ravishda cheklamoqda. Hukumatlar muxolifat vakillarini va tanqid qiluvchilarni o'zboshimchalik bilan qamoqqa tashlamoqda. Qiynoqlar va oilaviy zo'ravonliklar bilan bog'liq jinoyatlarga panja orasidan qaramoqda. Xususan O'zbekistonda blogerlarga nisbatan jinoiy ishlar ko'paygan. Qoraqalpog'istonda 2 nafar, Andijonda 12 nafar ichki ishlar xodimlari qiynoqlar uchun qamoq jazosiga hukm qilingan. Majburiy mehnat masalasida vaziyat birmuncha yaxshi. Mustaqil kuzatuvchilar 2 yil davomida paxta maydonlarida bir-ikkita holatni istisno qilganda majburiy mehnat holatlariga guvoh bo'lishmagan. Ha, yuqorida aytilganidek, inson huquqlari xo'p, yaxshi narsa, faqat haddan oshilmasa. Niderlandiyaning Arnhem shahrida yana Qur'onni yoqmoqchi bo'lishdi. Nega deysizmi? Chunki bu ham inson huquqi. Muqaddas kitobni yondirmoqchimisan? Marhamat. Hattoki bu aksiya shahar ma'muriyati bilan kelishilgan, ya'ni rasman ruxsat olingan. Biroq maydonga to'plangan boshqa aqli raso odamlar va musulmonlar bu iblisona ishga qarshilik ko'rsatishga harakat qilishgan. Chunki ular ham o'z dinini ehtirom qilish huquqiga ega. Garchi politsiya vakillari ularni ayovsiz kaltaklagan bo'lsa-da, oxir-oqibat yutib chiqishdi shekilli. Bilasizmi, bunday paytda islomga qarshi bo'lgan qo'shtirnoq ichidagi madaniyatlilar shunday deyishadi. Siz ham bemalol boshqa dinlarning kitobini yoqavering. Masalan, Injilni. Biz e'tiroz bildirmaymiz. Mana sizga demokratiya. Mana sizga inson huquqlari. Tezroq boshqa mavzuga o'ta qolaylik. Mana Baraka Topkur Janubiy Afrikalik advokatlar o'z huquqidan foydalanib Isroilni xalqaro sudga bergani hammaning diqqat markazida bo'lib turibdi. Hozircha ayrim sudyalar uxlab o'tiribdi, lekin oxir-oqibat adolat qaror topadi degan umid yo'q emas. Bu arada İsrail Baş Vaziri Benjamin Netanyahu Falastin devletini tuzuş teşebbüsünü rad etti. Ve meşek 30 sene, ani meod ikvi, ve ani omer davar pashut. Asihsuch hazeh hu lo ala adder medina, medina falastinit, ela kiyuma shel medina, medina yehudit. Bechol esder, ba'atid anireh la'ayn, im esder, bli esder, medinat Israel chayevet lishlot bitchonit al kol hashetach ma'aravit la'irden. זה תנאי הכרחי, וזה מתנגש עם רעיון הריבונות, מה לעשות? את האמת הזאת אני אומר לידידינו האמריקנים, ואני גם בלמתי את הניסיון לכפות עלינו מציאות שתפגע בביטחון ישראל. ראש ממשלה בישראל צריך להיות מסוגל להגיד לא גם לטובי הידידים שלנו, להגיד לא כשצריך ולהגיד כן שאפשר. O'zi shundoq ham ma'lum haqiqat endi ochiqchasiga aytildi. Shafqatsiz qirg'indan maqsad ham shu edi, falastinliklarni o'z yeridan butkul ko'chirib yuborish va yahudiylar uchun xavfsiz uy-joylar qurish. New York Times nashrining yozishicha 19 yanvar kuni telefon orqali suhbatda AQSh prezidenti Netanyahuga bosim o'tkazib, uni Falastin davlatini tashkil etishga rozi bo'lishga undagan. Yahudiylar yetakchisining ashaddiy qarshiligini yengib o'tish maqsadida Joe Biden Isroilga xavf tug'dirmaydigan,
qurolsizlantirilgan Falastin millatini tashkil etishni taklif qilgan. Ushbu suhbatdan bir necha soat o'tgach Joe Biden jurnalistlarga bayonot berib, Birlashgan Millatlar tashkilotining a'zosi hisoblansa-da haligacha o'z qurolli kuchlariga ega bo'lmagan bir qator davlatlar bor. Cheklovlar joriy etilgan mamlakatlar bor degan. Netanyahu'ning oldida ikkita yo'l mavjud. Birinchisi, falastinliklar bilan har qanday hamkorlikdan voz kechgan va hukmronligi davrida 7-oktyabr voqealari yuz bergan lider sifatida qolish va ikkinchisi, AQSh, Yevropa va Saudi Arabistoni hamda boshqa arab mamlakatlari bilan birgalikda ishlab, Isroil xavfsizligini kafolatlagan holda Falastin davlatini tashkil etgan va butun musulmon olami bilan tinchlik sari yo'l ochgan lider sifatida qolish deb yozadi New York Times. Ko'ramiz, bosh yahudi qaysi yo'lni tanlar ekan. Darvoqa Janubiy Afrika ortidan Indoneziya ham Isroilga qarshi sudga ariza bermoqchi. U Isroilni Falastinni noqonuniy bosib olganlikda ayblayapti. Xalqaro qonunlarga rioya qilish kerak. 70 yildan ortiq davom etgan Isroilning Falastindagi mustamlakasi Falastin xalqining mustaqillik huquqini bekor qilmaydi degan Indoneziya tashqi ishlar vaziri. Sloveniya Indoneziyaning da'vosini qo'llab-quvvatlagan. Shunday ekan, hurmatli hakamlar, uyg'oning. Hali ishingiz ko'p. Hali o'zini taroziga solayotgan jinoyatchilarni sud qilishingiz kerak. Davom etamiz. Oliy Majlis Senatining navbatdagi yalpi yig'ilishida ma'qullangan qonunga ko'ra, Senat a'zolari jami 100 nafardan 65 nafarga qisqartirilmoqda. Shuningdek, Qonunchilik palatasi spikeri o'rinbosarlari soni 7-tadan 2-taga qisqartiriladi. Shu hafta Senat qo'mitasida ichki ishlar organlari xodimlarining shanini himoya qilishga qaratilgan qonun loyihasi muhokama etildi. Muhokamada ishtirok etgan ayrim bloger va jurnalistlar ushbu hujjatni islohotlarning ortga qaytish nuqtasi deb atamoqda. Ko'p bora takrorlangan asosiy e'tiroz mazmuni shuki, insonning shani va qadr-qimmati shundoq ham qonunlarimiz bilan himoya qilingan. Nima uchun organ xodimlariga alohida qonun yozilishi kerak? Odamlarimizni, fuqarolarimizni axborot erkinligi, ya'ni konstitutsiyada belgilab qo'yilgan axborot erkinligiga xilof ravishda ularni ma'muriy qamoq darajasiga chiqargan darajadagi normani kiritish bu aqlga, mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Bu shunchaki o'sha tizimdagi tabiati, korrupsioner, o'zining ishini yaxshi bilmaydigan, qonunlarni buzadigan xodimlarni videolari chiqib ketishi, rasmlari chiqib ketib, o'zlarini muammosi, o'zlarini xato kamchiliklari oshkor bo'lib qolishidan qo'rqib o'ylab topilgan qonun bu. Konkret e'tirozlardan biri ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning sanksiya qismlarida ma'muriy qamoq jazosi 15 sutkagacha deb ko'rsatilgan bo'lsa, bular taklif qilayotgan moddada qat'iy 15 sutkalik qamoq turibdi. Ya'ni boshqa moddalarda 15 sutkagacha deganda huquqbuzarga 1 sutka, 2, 3 yoki 5 sutkalik qamoq ham qo'llanilishi mumkin. 15 sutkadan oshmasa bo'ldi. Lekin organ xodimini foto yoki videoga olib internetga qo'ysangiz, sud huquqbuzarlik bor degan xulosaga kelsa va qamoq variantini tanlasa, sizga qat'iy 15 sutkalik qamoq berish kerak. Undan bir kun ham kam emas. Qoyil qolmadim. Darvoqa Qonunchilik palatasi va Senatga o'zini o'zi tarqatib yuborish vakolati berilmoqda. Kundalik hayotimizda tez-tez uchraydigan va yechim topilishiga umidimizni uzib, ko'pchiligimiz qo'l siltab qo'ygan holatlardan biri Surxondaryo hokimi tomonidan ochiq-oydin aytilibdi. Hokim bova shifoxonalarda birinchi navbatda ishlatiladigan dorilarning 85% mavjudligi, vrachlar bemorni dorixonaga yugurtirishga hojat yo'qligini ta'kidlagan. Biroq doriga yugurtirsa mayli, aynan falon dorixonadan olib kelasan deyishga balo bormi? Bir balosi bo'lmasa shudgorda quyruq naqilur. Aytayapti, boshqa joydan dori olib kelganlar hammasini qaytarish bilan shug'ullanadi. Faqat shu dorixonadan olib kelmasa, bemorga ham qaramaydi, ukolni ham qilmaydi. Kunma-kun kasallar bor dori olay ekan. Bular borib lishni kasaldan lishni olib qo'ygan pulni qaytarib olib kelay. Shu yuqadimi shu pul? Peredacha tayyorlab, butun ko'rsatuv qilib, butun xalqqa ko'rsatam. Qaysi aptika bilan borib kelishib pulni nech pul yechib olayotgan odamlar orqasidan keraksiz dorilar ichirayotganlarni odamlar bilsin. Tug'ruqxona, shifokor, bemorni jarrohlik amaliyoti bilan farzand dunyoga keltirganligi bo'lib o'tgan jarrohlik amaliyoti o'tkazgandan so'ng Hasanovdan jarrohlik amaliyoti xarajatlari uchun degan mazmunda 1,800,000 so'm berish talab qilib, 1,700,000 so'm pul olgan. Plastik kartasiga tushirib olgan. Pulim yo'q deb dod desa, plastikiga tushirib olgan. Shular vrach deyishgan, shunday oq xalat kiyib yurgan noloyiqan shular bor. Afsuski, bu oddiy holatga aylanib qolgan. Oilangizda farzand dunyoga kelsa, doyalarga pul berasiz. Bermaganingizga qo'ymaydi, bolamga yaxshi qarasin deb ham rozi bo'lasiz.
Farzand tug'ilishiga xursandchilik, buni suyunchi deb oqlash mumkindir, garchi mumkin bo'lmasa-da. Biroq shifoxonaga odam xursandchilikdan kelmaydi-ku. Joni qiynalib turgan yurtdoshing, millatdoshing, dindoshingning hisobidan ham pul qilasanmi? Qilasan-da, qilmasang hokim gapirarmidi? Hokim oppoqmi dersiz, bilmadim, lekin hokimning oq yo qoraligi sizga muttahamlik va poraxo'rlik uchun asos bo'la olmaydi. Paxtakor sotiladimi, sotilmaydimi? Dastlab sotilish haqida ma'lumot berildi. Shartlar bir qarashda yomon emas edi. Klub faoliyatini saqlab qolish va xalqaro darajaga olib chiqish, barcha obyektlardan faqat sport yo'nalishlarida foydalanish va hokazo. Faqat necha 10 yillardan beri uddasidan chiqilmayotgan ish, xalqaro darajaga olib chiqish qanday uddalanadi? Shunisi biroz qorong'iroq bo'lib turgan edi. Xullas, e'lon berilgach, klub boshqa yerga ko'chirilib, o'rniga uy-joylar va savdo markazlari qurib yuborilmaydimi degan xavotirlar paydo bo'ldi. Chunki sotuv shartlarida klubni va stadionni boshqa yerga ko'chirmaslik degan talab mavjud emas edi-da. Ehtimol mana shunday asosli e'tirozlar sababidandir, savdo jarayonlari vaqtincha to'xtatildi. Bu vaqtincha degani qanday ma'noni bildiradi, ma'lum emas. Yuqoridagidek e'tirozlar bosilsa, yana savdoga qo'yiladimi yoki savdo shartlari o'zgartiriladimi? Balki bir yo'la Osiyo Chempionlar Ligasi g'olibiga aylantirish talabi qo'yilar. Shukrki, hozircha naqd g'oliblarimiz bor. Osiyo Kubogining 2-chi turida O'zbekiston Hindiston ustidan yirik g'alabaga erishdi. Gollarni qayta-qayta tomosha qilgan bo'lsangizda yana bir karra bahra olishingizni xohladik. Keyingi raqib Avstraliya. Bu jamoa 1-chi turda 2 ta gol urgan bo'lsa, 2-chi turda 1 ta gol bilan cheklandi, ya'ni pasayish. O'zbekiston esa turnirni durang bilan boshlagan edi, 2-chi turda g'alabaga erishdi. Ya'ni o'sish. Ishqilib, voqealar rivoji shu tarzda davom etsin-da. Bu hafta sharhi edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.